Rossiyaning qorini hidi kelyapti. Qishning chillasi qahraton qahri, bulutni tarqatdi izg'irin zahri. Yanvarni qoq o'rtasidan yog'di qalin qor, uydan chiqolmay qoldik hamma g'irt bekor. Qalin tuman og'ushida uvillar bo'ron, qor zarrasin to'zg'itib uchirar har yon. Etaklab yog'yapti qor hali zamon, chana chang'i uchamiz keling biz tomon. Etikni ko'mgancha qorni belyapti, Rossiyaning qorini hidi kelyapti. Mashina yuray desa qor qalin yo'l yo'q, uyda ziqna bo'ldik ko'nglimga yo'l yo'q. Maktabga borolmay qoldi bolalar, qor bo'ron chana tortib toldi bolalar. Mayli qor yog'aversin, baraka yog'sin, ko'm-ko'k bo'lsin bahor bog'lar dalalar. Yuz berib qolmasmikin deb biron korxol, fikr o'y qilishingiz mumkin bemalol. Bizlarga shifoxona doktor kerakmas, toza havo mumiyo giyoh bo'lsa bas. Tog'li hudud ammo vayfaylar bisyor, tashqi dunyodan uzmaydi zinhor. Rossiyaning qorin ko'rib tavba qilyapmiz, she'rlar bilan internetni bomba qilyapmiz.